Muhammad Bekcan, Alvidojaslik, 40-chi qism. Ayolim bilan birinchi uchrashuv. 2004-yil sentyabr oyining 10-chi kuni soat 11:00 DPNK chopari kelib, siz uchrashuvga chiqarkansiz degan xabar olib keldi. Soat 12:30 da DPNK oldiga bordim. Yanglishmasam, o'sha kuni men bilan birgalikda yana 3 ta birodar ham uchrashuvga kirishni kutib DPNK oldida turishardi. Aniq esimda, men ulardan bugun DPNK kim ekan deb so'raganman. Birodarlardan biri o'shanda bugun Alisher navbatchilik qiladi. Kirib chiqing, u siz bilan yaxshi munosabatda degan. DPNKga kirib Alisherdan so'radim. Kim kelibdi bu safar? Opammi yoki Jumanazarmi? Ha, Muhammad aka, bugun Suyunchining ulug'idan tayyorlaysiz-da. Bilasiz, sigaret pigaret chekmayman. Kirib chiqavering. Kattaga tushadigan bo'ldingiz aka. Alisher, ayting-da endi. Kim kelibdi axir? Kim kelardi? Kinnoyim kelganda? Men ishonmayman. Chunki ukam Jumanazar har safar oldimga uchrashuvga kelganida Nino opam uchrashuvga bormoqchiman. Akangga ayt, ruxsat bersin deb xoli jonimga qo'ymayapti derdi. Men esa Jumanazarga umuman O'zbekistonga yaqin yuralmasin. Nima u ahmoq bilmaydimi bu yerdagilarning hammasi shantajchi ekanini deya xotinimni O'zbekistonga kelishiga umuman qarshi edim. Shularni eslab Alisherdan qayta so'radim. Alisher, mening oilam Amerikada yashashini bilasiz. Uning ustiga xotinimga bu yerga kelishini taqiqlab qo'yganman. Siz uchrashuvga kelgan ayolni xotiningiz deb adashtiryapsiz menimcha. Muhammad aka, qanaqa odamsiz o'zi? Mening biror marta hazillashganimni ko'rganmisiz yoki eshitganmisiz? Yangam kelgan dedim-ku sizga. Nina Lonskaya, Ukrainka, sizning xotiningiz mahir? Men Alisherni oxirgacha eshitib o'tirmay, otilib tashqariga chiqaman. Soatga qarayman. Yana 10-15 daqiqa vaqt kutish kerak. Buni bilganim holda birodarlardan Svidankachi aniq soat nechida kelishini so'rayman. Dovdirab qolganim sezildi shekilli. Qaysidir birodar, Muhammad aka, tinchlikmi? Dovdirab qolibsiz. Hoynahoy yangam kelgan ko'rinadi-yov, dedi. Men nima deb javob berganim esimda yo'q. Bu payt o'zimni yo'qotib, telbasimon bo'lib qolganim ham g'irt rost. Uchrashuvxonada Nina o'zlarining qizlarimiz Oygul, Komila va Inoyatxonning shu 5 yil ayriliqda boshidan kechirganlarini bir-bir so'zlab berdi. Nega mening taqiqlaganimga qaramay bu yerga kelding degan savolimga yig'lab, nega kelmas ekanman? Axir men bu uchrashuvga ne mashaqqatlar bilan erishdim. Amerikadagi O'zbekiston elchixonasi bizning arzdodimizni eshitishni ham xohlashmadi. Qizing Oygul bilan AQSh Senati, Kongressgacha eshik qoqib borganmiz. Nina bu uchrashuvni uyushtirishda faol ishtirok etganlardan Michael Oaks, Helsinki komissiyasining Amerikadagi vakili, Steve Svertlov, Human Rights Watch vakili, Yulia Hell va Svetlana Vorobyova, Amnesty International, Nadejda Atayeva va Mutabar Tojiboyeva, hukmochilari va boshqa ko'p insonlarni sanab berdi. Shuningdek, AQSh davlatining 5 ta senatori O'zbekiston prezidenti Islom Karimovdan meni ozod etishini iltimos qilib xat yozganini va 2002-yili Islom Karimov AQShga kelganida ko'pchilik kongress a'zolari va senatorlar undan meni ozod qilishini iltimos qilib chiqqanlari, ammo Karimovning ularga O'zbekistonda siyosiy mahkumning o'zi yo'q. Qamalgan bo'lsa, demak, jinoyat ustida ushlab qamalgan. Men jinoyatchini qamoqdan ozod qila olmayman. Bunga haqqim yo'q deb javob berganini ham gapirib berdi. Steve Svertlov AQSh Kongressi a'zolari bilan uchrashuvimizni tashkil qildi. Amnesty International esa Oq uy ma'muriyati vakillari bilan uchrashuvimizga ko'maklashdi. Biz o'zimiz yashab turgan Washington shtati senatorlari Pat Demurey va Maria Cantwell'larga ham murojaat qildik. Ular bizning iltimosimizga ko'ra Amerikaning O'zbekistondagi elchixonasiga so'rovnoma yuborishdi. Yana juda ko'p kishilar bilan uchrashdik, lekin hammasini eslab qola olmadim. Biz bilan eng ko'p vaqt birga bo'lgan va bizdan yordamini ayamaganlar Steve, Nadia va Svetlana Vorobyovalar bo'ldi,
deya gapini yakunladi Nina. Biz bratulasiga 3 kun birga bo'ldik. 3 kun ko'z yumushga, uyquga ketishga qo'rqib yashadik. Nimadan qo'rqdik o'zi? Bunday g'ayritabiiy hisni anglash uchun menimcha qasoskor diktator qamoqxonasida eng xavfli dushmanning ukasi degan tamg'a bosilgan mahbus bo'lish kerak xolos. Uchrashuvimizning 3-chi, ya'ni oxirgi kuni Ninaning ko'zlari qizarib yoshlana boshladi. Men unga, agar ko'zingdan bir tomchi yosh oqsa, men bilan uchrashishga qaytib kelmaysan, tushundingmi dedim. U bir og'iz gapirmadi, yerga qarab o'tiraverdi. Rahmim keldi ochig'i. Men bir bahona topib chiqib ketsam, to'yib-to'yib yig'lab olgan bo'lardi, yengil tortardi deb o'yladim. Va men hozir cho'milib kelaman, choy tayyorlab qo'y, yarim soatga kelaman dedim va xonadan chiqib ketdim. Qaytib kelganimda Nina ichidagi dardini ko'z yoshlariga qo'shib chiqarib tashlagan, ancha yengillashib olgan edi. Hatto hazillashishga ham qurbi yetib qolgandi. Xayrlashayotganimizda esa o'zini tutib tura olmadi. Bu safar uning ko'z yosh qilishiga qarshilik qila olmadim. Bu uchrashuv ikkimiz uchun ham bir ro'yodek tuyulgandi o'shanda. Nina bilan uchrashuvimizdan 1.5 oy o'tib, DPNK chopara kelib, soat 10 ta kam 12 da DPNK boshlig'i Alisher akaning oldiga o'tarkansiz dedi. Tinchlikmi? Nima gap ekan? So'radim undan. Chopar nimaga ekanligini aytmadi, lekin borishingiz shart ekan. Uchrashuvga yana 1.5 oy vaqt bor. Pasilka ham emas, chunki pasilka tarqatilsa, pasilka kelgan sumkangizni olib boring deb aytishi lozim bo'ladi. Uchinchidan, pasilka banderol tarqatilganda rejimchilarning chopari kelishi kerak. Bu chopar faqat DPNKga qarashli. Unda DPNK boshlig'ining menda qanday ishi yoki gapi bo'lishi mumkin. Robbarosa 10 ta kam 12 da DPNK binosi oldiga kelaman va DPNK xonasi eshigini chertaman. Ichkaridan Alisherning Muhammad aka, kiravering degan ovoz keladi. Ichkari kiraman. Alisher salomlashib bo'lib, aka hozir yangi telefon qiladi. Bir soat oldin qo'ng'iroq qilgandi va soat 12 da sizni telefonga chaqirishimni iltimos qildi. Shunga oldingizga pasilnoyni, choparni yuborgandim dedi. Men Alisherdan so'radim. Haligacha ketmabdimi? Toshkentdan qo'ng'iroq qildimi? Yo'g'e, Amerikadan telefon qildi. Amerika bilan O'zbekiston orasi 12 soat farq qilar ekan. Ularda hozir tungi 12 bo'lar ekan. Soat 12:00. DPNK xonasidagi telefon apparati jiringlaydi. Alisher, "Ha, keldi, mana beryapman," deya telefon jo'mragini qo'limga tutqazadi va qattiqroq gapiring deydi. Men telefon jo'mragini quloqimga tutib baqiraman. "Alo, alo. Alo, aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men Oygulman, qizingiz." Oygul, yaxshimisan qizim? Oygul, Oygul, nega jimsan? Alo, alo. Muhammad, это я, Нина. Aygul дальше не может разговаривать. Она рыдает. Где Камиля? Инаят, позови их. Хочу услышать их голос. Они давно заснули. Здесь сейчас 12 часов ночи. Они спят. Мен Нинадан телефон чумрагыны Ойгүлге беришини сурайман. U esa Oygul haliyam yig'idan to'xtamaganini aytadi. Nina bilan xayrlashib yotib, qizlarni men uchun o'pib qo'yishini aytdim.